Ijtimoiy tarmoqlarda judayam mashhur bo'lgan sun'iy intellektda yasalayotgan videolarni qanday tayyorlash mumkin? Ushbu video aynan shu haqida. Ya'ni siz matnni yozasiz va ushbu sayt sizga tayyor videoni taqdim etadi. Ya'ni bu saytning nomi Runway. Ya'ni ko'pchilik bu saytni pullik deb turib ishlatmaydi. Aynan bugun sizga qanday qilib mutlaqo tekinga foydalanish yo'lini ko'rib chiqamiz. Ismim G'ayrat, siz Sun'iy intellektlar YouTube kanalidasiz. Foydali ma'lumotlarni, foydali videolarni va trendlardan orqada qolmaslik uchun ushbu kanalga obuna bo'ling va video foydali bo'lsa, like bosishni unutmang. Demak, boshladik. Xo'sh, demak boshladik. Men kompyuterdan foydalanishni afzal ko'rdim, chunki sizlarga tushunish osonroq bo'ladi kattaroq ekranda. Telefonda qilsangiz ham bo'ladi, bu bilan bir xil. Xo'p, demak, Google'gami farqi yo'q. Qaysidir birorta saytga yozasiz. Runway. Runway deb yozsak, mana birinchida sayt kelib chiqadi. Xo'p, bu yerda Get Started tugmasi turibdi. Shu yerga bosamiz. Bosgandan so'ng bu yerda email kirgizing deydi. Email kirgizasiz. Bu yerda Google bilan kirsangiz osonroq bo'ladi. Kodlarni yozib yurishingiz shart bo'lmaydi. Albatta, sizda doim bu narsa turadi. Telefonda ham bo'ladi bu narsa. Google orqali kirish. Xo'p, bu yerga bosamiz. Videoda oxirrog'ida sizlarga qanday qilib boshqacharoq usulda kirib turib qayta-qayta foydalanishni ko'rib chiqamiz. Xo'p. Mana kirib ham oldik. Bu xuddi shunaqa holatda ko'rinadi sizlarda ham. Faqat men bunga oldin kirganman va bu yerda e'tibor bersanglar 100 kredit deb turibdi. Shu sizlarda 125 kredit deb turadi. Buni hozir video davomida nimaligini tushuntirib o'tib ketaman. Xo'p, buni vazifalari go to dashboard, mana dashboard bu yerga borsanglar, bu yerda o'zini vazifalari turibdi. Sizga kerak bo'ladigan qismi mana bu yer asosan. Generate video, generate image, generate audio. Ya'ni video tayyorlaysiz, rasm tayyorlaysiz va audio, ya'ni ovoz tayyorlaysiz. Runwaydan asosan ko'pchilik video tayyorlashga foydalanyapti. Shu sababli siz ham balki shu videoni ko'rayotgandirsiz. Generate videoni ustiga bosamiz. Hop, bosdik. Mana xuddi shu ko'rinish paydo bo'ladi sizda ham. Mana bu yerga select asset turibdi. Ya'ni xuddi shu yerga bossak, birorta rasm yoki video joylaysiz. Mana masalan men birorta video tanlasam, hop, buni tanladik deylik. Hop. Bu yerga e'tibor bering, 3 u 4 turibdi. Shu yer, ya'ni aynan shu joy sizni Instagramga yoki YouTube'ga farqi yo'q, birorta platformaga video qilayotganingizda kerak bo'ladi. Masalan, siz Instagram yoki YouTube'ga qilmoqchi bo'lsangiz, short video yoki Reels formatda bo'lsa 9:16 bo'ladi. Agar YouTube'ga katta video qilmoqchi bo'lsangiz, mana bu yerda 16 yu 9 varianti bor, ya'ni ko'ryapsiz, katta holatga keltirib qo'yadi. Menimcha ko'proq 9:16 versiyasi ma'qul, ya'ni short yoki Reels ma'nosida. Bu yerda shaklini o'zingiz moslab olasiz, birorta rasmingizni olasiz va crop, ya'ni kesib kesadi o'sha joylarni. Xo'p. Mana tayyor bo'ldi. Endi siz bu yerga mana optional describe your shot deyapti. Bu yerda siz o'zingiz qanaqa video tayyor bo'lishini yozishingiz kerak. Ingliz tilida albatta, o'zbek tilida yozsangiz tushunmaydi bu. Ingliz tilida yozasiz. Agar ingliz tilini bilmasangiz, juda ham oson. ChatGPT ga bo'ladi, borasiz. ChatGPT ga hop yozasiz. Mana masalan, siz o'zingiz rasmingiz qanaqaligini ham tasvirlasangiz, u sizga aniqroq prompt yozib beradi. Misol uchun, men hozir ikkita do'stda turdim, ikkita do'st yoki aka-uka holatida turibdi. Do'st desak osonroq bo'ladi. Masalan, hop, men Runway saytida AI video tayyorlamoqchiman. Meni rasmim ikkita do'st va undan men. Endi bu yerda xuddi shunaqa holatda rasmingiz tasvirlab bo'lgandan keyin nima, qanaqa video bo'lmoqchini yozishingiz kerak. Ikkita do'st va unda men masalan. O'sha do'stlar ko'chadagi mushukka yordam berayotganini tasvirlamoqchiman. Mana, yordam berayotganini tasvirlamoqchiman. Shu uchun menga prompt yozib ber. Deb enter bitta bosamiz va hozir ChatGPT bizga prompt yozib beradi. Va inglizcha yozdi. Inglizcha yozib ber deyishingiz ham shart emas, chunki bu ingliz tilidan boshqa o'zbek tilini qabul qilmaganligi uchun avtomatik ravishda ingliz tilida yozib beradi. Xo'p, buni copy qilamiz. Copy qilib saytimizga qaytamiz va xuddi shu yerga joylaymiz buni. Mana, friends show kindness and care. One of them carefully picking up. Shuni yozib berdi bizga. Mana, detailed facial expressiongacha yozib berdi. Endi bu hozir rasm orqa tarafda turganligi uchun yuzini ko'rsatammi, bilmadim. Xo'p, endi bu yerda qarang. Gen 4 Turbo deb turibdi mana bu yerda. Bu yerga bossangiz ikkita holat kelib chiqadi. Bittasi upgrade, ya'ni pul to'laysiz bittasiga. Qolganiga mana bu yerdagi kreditdan foydalanadi. Bu kreditingiz odatda bitta videoga, 5 sekundlik videoga 25 kreditdan ketsa kerak. Ya'ni 5 sekundlik video qilsangiz yoki 10 sekundlik video qilsangiz, shunga qarab ketaveradi. Buni bilish uchun mana kreditga bossangiz, 120 ta kreditga 20 sekundlik video yasa olasiz ekan, xolos. Masalan, see details bossangiz, bu yerda mana qancha videoga, qancha sekundlik videoga necha kredit olishini ko'rsatib bergan mana bu yerda. Ko'rsanglar bo'ladi. Buni o'zinglar o'rganib chiqasizlar asosan. Xo'p, biz hozir videoga qaytamiz. Xo'p, buni ko'rdingiz-a? Kreditning vazifasi shu videoni yasab beradi. Xo'p, keyin generate 5 sekund turibdi, 10 sekund. Mayda-mayda qilib tushuntiryapman. Agar bu qismlarni biladigan bo'lsangiz, o'tkazib-o'tkazib ko'rganingiz yaxshi. Chunki men yangi kirgan saytdagi o'rganmoqchi bo'lganlar uchun detaligacha tushuntiryapman. Birorta fikringiz bo'lsa, tushunmagan joyingiz bo'lsa, kommentlarda yozib qoldirishingiz mumkin. Keyingi videolarda to'ldirib ketamiz, Xudo xohlasa. Xo'p, mana generate bosamiz. Mana bu yerda tayyor bo'lyapti. Videoni kutamiz. Ko'p vaqt olmaydi. 30 sekund yoki 20 sekundga ham bormasa kerak menimcha. Chunki bu oddiy 5 sekundlik video tayyorlash uncha uzoq vaqt olmaydi. Xo'sh. Hozir ko'ramiz qanday bo'lishini. Bunga pul to'lab yurishingiz shart emas. Hozir ko'rsataman qanday qilib doimiy ravishda tekinga, bepulga foydalanishni. Xo'p, mana bizning videomiz tayyor bo'ldi. Hozir menimcha qani qanaqa chiqdi ekan? Endi bu hozir aniq prompt yozmadik biz. Ana mushukka yordam beryapti. Kichkinagina mushukka. Zo'r. Juda zo'r. Xuddi shunaqa holatda siz ham video yasangiz bo'ladi. Endi bu yerda mana bu yerdan yuklab share qilib olishingiz mumkin. Xo'p. Tushundingiz degan umiddaman. Endi qanday qilib tekin foydalanish? Chunki mana qarang, 75 kredit qoldi. Bu yana 3-4 ta video qilgandan keyin tugaydi bu. Keyin foydalana olmay qolamiz. Xo'p, endi buni qanday qilamiz? Xo'p. Men chiqib ketaman, log out qildim. Siz bunaqa qilishingiz shart emas. Yangi kirayotganda ham shunaqa qilsangiz bo'ladi. Xo'p, qarang. Don't have an account, accountingiz yo'qmi deyapti. Xuddi shu yerga bosamiz, sign up. Mana birinchi kirganimizda biz ma'dan Google'ni bosib ketuvdik-ku. Endi bunaqa qilmaysiz. Uni o'rniga email address kiritishingiz kerak bo'ladi. Xo'p, har doim yangi email ochish shart emas. Bu uchun xo'p, biz temp maildan foydalanamiz. Ko'pchilik bilsa kerak buni. Temp mail. Mana birinchida turibdi o'zi. Xo'p, mana shu ushbu birinchidagi saytga kirsak, mana tayyor temp mail, ya'ni email beradi bizga. Qarang. Hozir загрузка qilyapti. Mana ushbu emailni berdi bizga. Copy qilamiz. Copy qildik va o'zimizni saytimizga kiramiz. Hop, mana qarang. Bu yerga tushiramiz. Next. Ha, mana bu yerga xohlagan narsangizni yozishingiz mumkin. Ismingiz yoki sayt nomi farqi yo'q. Bu yerga password, ya'ni kod qo'yishingiz kerak. Masalan, QWERTY deb yozib qo'yaverdim men. Farqi yo'q. Chunki bu ishlamaydi 120 kreditdan keyin. Ammo too weak demoqchi bu yerda, judayam zaif, ya'ni bir ikkita raqam qo'shib qo'ysangiz ham bo'ladi. Bu yerda password too weak deyapti. Demak, biz boshqacharoq password qo'yamiz. Farqi yo'q shekilli qanaqa qo'yishdi. Okay. Mana endi o'zgardi. Birorta so'z yozib turib, uni yoniga raqam qo'shib qo'ysangiz bo'ladi. U juda muhim narsa emas. Asosiysi birinchi shu etapdan o'tib olishingiz. Xo'p, bu yerga ham yana first name, ismingiz. Farqi yo'q, saytning nomi yoki o'sha akkaunt nomi, bu yerga ham ismingizni deb qo'yaveray. Juda muhim narsalar emas. Mana create account bosamiz. Mana kod, verification code deyapti. Ya'ni kod keladi deyapti. Bu yerga saytimizga qaytamiz. Hozir Runwaydan saytni qildik, mana inbox turibdi bu yerda. E'tibor bersangiz, mana bu yerga kod keldi. Mana bu yerda kod turibdi, ko'rdinglarmi? Mana. Xuddi shu kodni copy qilamiz. Telegramni, Telegram deyman, uzr. Telefonda ham xuddi shu holatda bo'ladi. Xuddi shunaqa temp maildan kod kelishi kerak. Mana bu yerga kiritasizlar. Xuddi shu kodni. Mana bu obuna bo'ling deyapti, skip qilib o'tkazib yuborsangiz. Bo'ldi mana. Akkaunt ochildi. Xo'p, mana hozir biz yozgan ismingiz. Endi bu yerga qarang, mana 125 kredit yana tayyor. Xuddi shunaqa holatda 125 ni ishlatib bo'ldingizmi? Yana bu yerdan log out qilasizda, hozirgi usulni yana takrorlaysiz. Yana o'sha temp mailga kirib turib email olasiz, mana bu yerdan email olasiz yana. Mana update qilsangiz boshqa email beradi, qarang. Hozir umuman boshqa email beradi. Bir yo'li aniqroq tushuntirib ketay. Mana boshqa email berdi. Menimcha boshqa email bu. Agar u bo'lmasa qayta-qayta bossangiz yana boshqa email beradi. Yangi ochib yurmaysiz. Xo'p, xuddi shunaqa bo'ladi. Umid qilamanki, video sizga foydali bo'ldi. Like bosishni va Sun'iy intellektlar kanaliga obuna bo'lishni unutmang. Xudo xohlasa bundan foydali videolar hali oldinda. Tushunmagan joyingiz bo'lsa, izohlarda yozib qoldirishingiz mumkin. Men imkon boricha qayta video qilamiz, agar tushunmagan joyingiz bo'lsa yoki izohlarda o'zida, kommentlarda o'zim ham javob berishim mumkin sizga. Xayr, salomat bo'ling.